Yer yuzi bo'ylab uning nomi naqadar ulug'vor. Osmondan ham yuksakdir ulug'vorligi. Osmon Tangri ulug'vorligini e'lon etar. Falak uning yaratganlarini bayon etar. Kun kunga suhan qilar, tun tunga bilim qo'shar. Xudovandi Karim osmonni yaratib, shu bilan birga yerni ham yaratdi. Va insonni tuproqdan bino qilib, uning dimog'iga hayot nafasini pufladi. Sevgi xudosi erkak va xotin bilan muloqotda bo'lish uchun odamzodni o'z ilohiy suratida yaratdi. Avvaliga ular xudo oldida bo'ysinib, uni hurmat qilar va u bilan kelishgan holda yashar edilar. Bu holat xotin shaytonning so'ziga kirib, vasvasaga tushib, xudo man qilgan mevadan o'zi ham, erkak ham yegan kuniga qadar davom etdi. Gunoh natijasida inson xudodan ajratildi va Adam bog'idan haydab yuborildi. Ammo Xudo insonni hali ham sevar edi. U o'z ijodi bilan ajralishni hech qachon istamagan edi. Biroq muqaddas va mukammal adolat manbai bo'lmish Xudo insoniyatni gunohi uchun hukm qilmasligi mumkinmi? Xudo o'zining muqaddas kalomida dunyoni hukmdan qutqarish haqidagi rejasini ochadi. Ushbu reja ilk bor Ibrohimga ochilgan edi. Ibrohim solih inson edi. Xudo uni fotihalashni va nasl-nasabini ko'kdagi yulduzlar u dengiz sohilidagi qumlarday ko'paytirishni va'da berdi. Xudo Ibrohimning itoatgo'yligini sinash uchun unga o'g'lini qurbonlikka olib kelishni buyurdi. Ibrohim iymoni tufayli Xudoga itoat qildi. O'z o'g'lini o'ldirish uchun pichoqni ko'targanida Parvardigorning farishtasi Ibrohimning Xudo oldidagi qo'rquvini va itoatgo'yligini ko'rib, uni to'xtatdi. Ibrohim chakalakka shoxlari o'ralib qolgan qo'chqorni ko'rib, uni o'g'li o'rniga qurbonlikka keltirdi. Shunday qilib Xudo Ibrohimga u insoniyatning gunohi uchun to'la to'nanadigan qurbonlik bilan ta'minlanmaguncha vaqtinchalik gunohning yuvilishi uchun qo'chqor, qo'zi yoki shunga o'xshash bo'lgan hayvon so'yilishi kerakligini ko'rsatdi. Qurbonlik insoniyatning gunohi tufayli Xudo bilan buzilgan o'zaro aloqani tiklashi kerak edi. Muqaddas kalom dunyoning gunohi uchun kimdir kelib oxirgi qurbonlik bo'lishi kerakligi haqida gapiradi. Ibrohim o'g'li o'rniga qo'chqor qanday qurbon bo'lgan bo'lsa,
Xuddi shunday u ham Xudo kechirimiga ega bo'lishi uchun uning o'rniga qurbon bo'ladi. Ayrimlar bu insonni Xudo bilan dunyoni abadiy yarashtirish uchun kelishi kerak bo'lgan Masih deb atashadi. Payg'ambarlar uning paydo bo'lishidan 100 yillar ilgari Masihning kelishi haqida batafsil bashorat qilganlar. Ishayyo payg'ambar uning mo'jizaviy tug'ilishi haqida oldindan aytib o'tgan. Qiz homilali bo'lg'ay va o'g'il tuqqay. Ruhiy ma'noda u Xudoning o'g'li deb atalur. Mixo payg'ambar Masihni Baytlahim shahrida tug'ilishini bashorat qilgan. Zakariyo payg'ambar esa uni Quddus shahriga eshak minib kirishi va uning izdoshlaridan biri uni sotishi haqida shahodat bergan. Ishayyo payg'ambar Masih yerga kelganida nimalar qilishini bashorat qilgan. Xudoning moylangani bechoralarga xushxabar aytadi. Qalbi singanlarga shifo beradi. Asir olinganlarga ozodlikni e'lon qiladi. Va Xudo o'z xalqiga najot berish vaqti kelganligini ma'lum qiladi. Shunday qilib, Masih kim bo'lgan? 1-asrda Iso nomli payg'ambar kelgan. Ba'zilar uni payg'ambarlar kim haqida bashorat qilgan bo'lsalar, bu o'sha deb o'ylaganlar. Haqiqatda ham shunday bo'lganmi? U haqida aytilgan bashoratlar uning hayotida amalga oshdimi? Iso payg'ambardan ham ulug'roq zot bo'lganmi? Keyinchalik uning hayoti shohidlari orqali dalillarga asoslangan va muqaddas bitiklarda yozilgan tarix davom etadi. Iso rolini aktyorlardan biri ijro etgan bo'lsa-da, bu rolni ijro etishga hech kim loyiq emas. Bu film biz Isoning hayotini tushunishimiz va baholashimiz uchun suratga olingan. Sen bizda ro'y bergan voqealar tartibini bilishing uchun senga muhtaram Fiafil. Ular haqida mutlaq haqiqatni bayon etyapman. Qaysar Avgust Rum imperatori va buyuk Hirot Yahudiya shohi bo'lgan kunlarda farishta Jabroil Nosiralik bokira qiz Maryamga yuborilgan. Qo'rqma Maryam. Chunki Xudoning o'ngida inoyat topding. Mana sen homilador bo'lib o'g'il tug'asan va uning ismini Iso qo'yasan. Bu qanday bo'lar ekan? Men Afifaman-ku. Muqaddas ruh ustinga tushadi va Taoloning qudrati seni qoplaydi. Shuning uchun muqaddas bola Xudoning o'g'li deb ataladi. Va Maryam yoshi ulug'ligiga qaramay homilador bo'lgan Elizabetning uyiga yo'l oldi. Elizabet, vor Maryam, sevikli Maryam. Sen ayollar orasida muboraksan. Farzanding ham muborakdir. Chunki ovozing quloqimga yetgach, qornimdagi bola quvonchla jo'mbishga tushdi. Dilim Xudovandni ulug'laydi. Va ruhim, najotkorim Xudo haqida quvondi. Chunki bundan buyon hamma narsalar menga xushbaxtlik tilaydilar. Rom qaysari Avgustdan kelgan farmoni oliyga binoan Jaliliya va Yahudiya yerlarida yashovchi har bir fuqaro o'z ajdodlari tug'ilgan shahar yoki qishloqda ro'yxatdan o'tmog'i lozim. Va
va Maryam o'zi bilan unashtirilgan Yusuf ila ro'yxatdan o'tmoq uchun Yahudiyadagi Bayt Lahmga keldi. Lekin Bayt Lahmda ularga joy topilmadi va ular oddiy og'ilxonada maskan topdilar. U yurtda so'rovlarini qorovullab turgan cho'ponlar bor edi. Kechasi ularga Xudoning farishtasi zuhur bo'lib, Xudoning shuhrati ularga ziyo sochdi. Bu kecha Davudning shahrida najotkoringiz Rabbiy Masih tavallud topdi. Shunda cho'ponlar oxirdagi yangi tug'ilgan chaqaloqni ko'rish uchun Bayt Lahmga shoshildilar va najotkor tavalludi haqidagi xushxabarni voizlik qilganlardan birinchi bo'ldilar. Bir haftadan so'ng go'dakni xatna qilish lozim bo'lganda uni Iso deb atadilar. Chillasi chiqqach esa Maryam bilan Yusuf uni Xudovandga taqdim etmoq uchun Quddusga olib bordilar. Ularga ma'batda muqaddas ruh orqali Iso Masihni ko'rmasdan o'lmaysan deb va'da berilgan qariya Shimyon uchradi. Yo Xudovandim, endi so'zing bo'yicha qo'lingni murosa bilan qo'yib yuboryapsan. Chunki ko'zlarim najotingni ko'rdi. Bu bola Xudoning tanlanganidir. Ikkingiz ham duoyi xayr topinglar. Diniy marosim tugagach, ular Quddusni tark etib, Nosiraga qaytdilar. Iso 12 yoshga to'lganda, Yusuf va Maryam uni Quddusga Pasxa bayramiga olib bordilar. Bayramdan so'ng uyga qaytar ekanlar, bola o'zlari bilan birga kelyapti deb o'yladilar. Iso esa Quddusda qolgan edi. Ular uni qidirib shaharga qaytdilar va 3-chi kuni uni ma'batda Yahudiylarning din ustozlari orasida o'tirgan holda topdilar. Bu aqlli bola kimning bolasi ekan? U Nosiralik. U biz bilan ketdi deb o'yladik. Uning tashabbusini kechiring. Hamma uning aqli zakovatidan hayratda edi. O'g'lim, sen nega shunday qilding? Otang va men buyuk qayg'u bilan seni izladik. Nega meni izladingiz? Otamni ishda bo'lishim kerakligini bilmasmidingiz? Iso ular bilan Nosiraga qaytdi va hikmatda ulg'ayishda rivoj topib, Xudo va odamlar oldida muhabbatga muvaffaq bo'lardi. Imperator Tiberiy saltanatining 15-chi yilida Pontiy Pilat Yahudiyada hukm surganida, Xirat Jaliliyada valilik qilganida, oliy ruhoniylar Xonon va Qayyoflar davrida Xudoning so'zi sahroda Yahyoga keldi va u tavba orqali gunohlar kechirilishi uchun suvga cho'mdirishni voizlik qilar. Tavba qilib gunohlaringizdan xoli bo'linglar, suvga cho'minglar. Va Xudo sizlarni kechiradi. Ishaya payg'ambar kitobida yozilganidek, sahroda fig'on qilganning nidosi Xudovandning yo'lini tayyorlanglar. Xudovandga to'g'ri yo'l solinglar. Har qanday chuqurlik to'lib qolsin va har bir tog' yoki tepalik pasaysin.
Hamma egriliklar to'g'rilansin. Hamma notekisliklar tekislansin. Va har qanday inson Xudoning najotini ko'radi. Biz nima qilaylik? Ey ilonlar nasli! Bizni nima qilishimizni xohlaysan? Bizga oshkor qil, bizga yo'l ko'rsat. Ikki ko'ylakka ega bo'lgan birini yo'qsilga bersinki, yo'qsil undan foydalansin. Oziqasi bo'lgan ham shunday qilsin. Ustoz, biz soliq yig'yapmiz. Nima qilaylik? Muayyan miqdordan ortig'ini yig'manglar. Biz haqimizda-chi? Biz nima qilaylik? Hech kimdan zo'rlik bilan pul tortib olmang. Hech qachon birovga tuhmat qilmang. O'z sarmoyangizga qanoat qiling. Aytchi bizga. Sen masihmisan? Men sizlarni suvga cho'mdiryapman. Biroq mendan qudratliroq kimsa kelyapti. Men hatto uning choriqlari ipini yechishga munosib emasman. U sizlarni muqaddas ruhga va olovga cho'mdiradi. El kuragi uni qo'lida. O'z xirmonini tozalaydi. Va g'allani o'z omboriga yig'ib oladi. Muqaddas ruh İsa üstiga kabutar kabi tushdi. Va samodan ovoz keldi. Sen mening sevikli o'g'limsan. Mening marhamatim senda. İsa o'z xizmatini 30 yoshida boshladi. U yerdandan muqaddas ruhga to'lib qaytdi. Va ruh uni sahroga yetakladi. U yerda iblis uni 40 kun vasvasaga soldi va bu kunlar Iso hech narsa yemadi. Shunda iblis unga aytdi. Agar sen Xudoning o'g'li bo'lsang, bu toshga amr et, non bo'lsin. Yozilgan kim? Inson nom bilan emas, balki Xudoning so'zi bilan hayotdir. Shunda iblis uni baland toqqa olib chiqdi va bir lahzada yerning hamma shohliklarini ko'rsatdi. Senga butun shohliklar ustidan hokimiyat beraman. Chunki ular menikidir va ularni xohlaganimga beraman. Menga sajda etsang, bular seniki bo'lar. Yozilgan kim Xudovandinga sajda qil va faqat unga xizmat qil. Iblis uni Quddusga olib borib, ma'bad qanotiga turg'izib dedi: "Agar sen Xudoning o'g'li bo'lsang, o'zingni pastga tashla. Chunki yozilgan, farishtalarga seni asrashga amr berilgan. Ular seni qo'llarida olib boradilarki, toshga qoqilmaysan." Yozilganki, Xudovandingni vasvasaga solma. Thank you.
İsa o'zi tug'ilib o'sgan Nasiraga qaytdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shanba kuni Iso odatdagidek sinagogaga bordi. Uni Ishayya payg'ambarning kitobini o'qish uchun taklif qildilar. Xudovandning ruhi ustimda. U meni moy bilan surtib qashshoqlarga xushxabar berish, asirlarga ozodlik va ojizlarga ko'rishni voizlik qilish, mazlumlarga erk berish va Xudovandning najot yozi yaqinligi haqida xushxabar berish uchun yubordi. Bugun men o'qiyotganimda bu yozuv amalga oshdi. Amalga oshdi? Faqat Masih buni amalga oshira oladi-ku. Buni qanday bilamiz? Albatta, siz menga hakim o'zingni davola deysiz. Va Kafurnaumda bo'lganini o'z ona yurtingda amalga oshir deysiz. Men sizga aytamanki, hech qanday payg'ambar ona yurtida qabul etilmas. Bu so'zlar bilan Iso o'zini Xudoning surtilgan Masihi va odamlarga yuborilgan najotkorligini tasdiqladi. Lekin afsuski, yahudiylar uni Masih deb qabul qilmadilar. Ular Isoni qiyalikdan itqitmoqchi bo'ldilar. Lekin u olomon orasidan o'tib yo'lga chiqdi. Va Galileyadagi Kafarnaumga qarab ravona bo'ldi. Rum bosqinchilari zulmi har qachongidan ham kuchli edi. Va odamlar Masih kelib ularni mustabidlikdan qutqaradi deb kutardilar. Aman bol. Albatta. Qayon meni ko'taradimi? Nega ko'tarmasin? U bizni tark etmoqchimi? Bizga ay, bizga biron narsa ay. Bizga o'rgat. U bizni tark etmoqchi. İki kişi ibodat uchun ma'batga keldilar. Biri farzi, ikkinchisi soliq yig'uvchi. Farzi tik turib ibodat qila boshladi. Senga shukrki, men ba'zilarga o'xshab ochko'z, firibgar va zinogar emasman. Yoki mana u soliq yig'uvchiga o'xshamaganligim uchun senga shukr. Men haftada ikki bor roza tutaman va daromadimdan ushur beraman. Soliq yig'uvchi yuzini samoga ko'tarishga botina olmadi. U faqat "Yo Xudo, menga shafqat qil" deya iltijo qilardi. Va sizlarga aytamanki, soliq yig'uvchi o'z uyiga ko'proq oqlanib ketdi. Chunki har bir yerda degan xo'rlanar. O'zini kamsitgan esa yuksalar. Pyotr chuqurroq joyga suzib, sen va do'stlaring ov uchun to'r tashlang. Ustoz, biz kechasi bilan mehnat qilib, hech narsa tuta olmadik.
Lekin sen bu haqda sorasang, men to'r tashlayman. Yoqib! Uhanna! Yuhanna! Yoqib! Sizga yordam bering! Biz bo'lmaymiz! Bankmi? Bo'ldi, shunisi yetarli. Ya Rabbi, menden uzaklaş. Çünkü günahkarman. Korkma. Endi insanlarını tutasan. Yanımga keling va so'zimni tinglang. Qalbingiz hayot bo'lur. Topishi mumkin bo'lganda Xudovandni izlang. O yakında iken unga davat edin. Nopak öz yoldan çıksın. Ve kanunsuz öz fikirden kaytsın. Ve Xudovandga yüz tutsun. Çünkü o serşafkattır. Ve günahlarını keçiradi. Demek siz şadı hurram çıkasız. Ve murosa bilen kuzatilasız. O kim ahda? Mana o qara. İso. İso. İltimos, iltimos qilaman. Qizimga najot ber. Unga rahim qil. U endi 12 yoshga to'ldi, o'lmoqda. Keyr ustozni bezovta qilma. Iso, menga qara, qizing o'ldi. Qo'rqma. Faqat inon va u yashaydi. Yig'lamang. U o'lmagan, faqat uyquda. Bolam. Tur. Unga ovqat bering. Va bu haqda hech kimga so'zlamang. Bundan ko'p o'tmay, Isoga shahar darvozasi yonida soliq yig'uvchi Matfey Levi uchradi. Ergeş.
İsa ibodat uchun toqqa chiqib bordi va butun kechani u yerda ibodatda o'tkazdi. Quyosh chiqqach, o'zi tanlagan va rasullar deb atagan 12 shogirdlarni qutladi. Piotr deb ataluvchi Shimyonni, uning birodari Andreyni, Yoqubni Yuhannonni, Filippni, Bartolomeyni, Matfeyni, Tomasni, Alfey o'g'li Yoqubni, Zlot ataluvchi Shimyonni, Yoqubning birodari Yahudoni va Masihga xiyonat qiluvchi Karnaflik Yahudoni. Qashoqlar xushbaxtsiz, chunki Xudo shohligi sizniki. Qoshlar xushbaxtsiz, chunki to'yasiz. Yig'laganlar xushbaxtsiz, chunki kulasiz. Sizdan nafratlanganlarda va qarg'aganlarda xushbaxtsiz. Va bu hammasi inson o'g'li uchun. Bu sodir bo'lganda xursand bo'ling. Chunki samodagi mukofotingiz ulug'dir. Payg'ambarlarning otalari ham ularga xuddi shunday qilgan edilar. On sakkiz, on to'qqiz. Menda bor shu deganingni bas. Holingizga voy ey boylar. Chunki tasalli topib bo'lgansiz. U boy bo'lishni xohlamas ekan, voy nodale. Bugun kuluvchilar holingizga voy. Chunki xongraysiz. Sizni hamd etganda holingizga voy. Chunki soxta payg'ambarlarga ham otalari shunday qilganlar. Lekin aytaman, dushmaningizni seving. Sendan nafratlanuvchini kechir. La'natlovchiga duoyi xayr qil. Xafa qiluvchi uchun ibodat qil. Bir chakkanga ursalar, ikkinchisini tutib ber. To'ningni tortib oluvchilarga esa, yaxtagini ham berib yubor. So'rovchiga doimo ber. Senikini olib qo'ysalar, kech ham qayta so'rama. O'zgalar uchun xuddi o'zing uchun xizmat qilganday qil. Faqat seni sevuvchini sevsang, nechun ezgulik kutasan? Senga yaxshilik qiluvchigagina yaxshilik qilsang, nechun duoyi xayr kutasan? Gunohkorlar ham shunday qilmaydimi? Nechuk unga qo'l tekkiza oladi? U bilan qanday so'zlasha oladi? Bu jirkanchlik-ku.
Yok. Düşmanınızı sevin. Hayır, ihsan kılın. Daima karzge berin ve sizge büyük mükafat verin. Ve Allah Ta'ala'nın oğulları bulasın. Çünkü o naşkır ve yavuzge hem mihribandır. O rahimdil iken sizler hem rahimdil bulinler. Bizge necat ver İsa. Küm kılmayın ve mahkum bulmayısız. Lanatlamayın. Ve lanatlanmayısız. Keçirin. Ve keçirilesiz. Bizni başla İsa. Ber. Ve senge berilmedi. Çünkü senge öz ölçövün boyunca berilmedi. Aciz, acizni yeteklese. İkisi birge çahke yıkılmaz mı? Neçün sen birodarinni ko'zda butog'ini ko'rasan, o'z ko'zingdagi xodani sezmaysan? Bizni yetakla ustoz. Biz bilan bo'l, Rabbi. Seni tuqqan ona baxtlidir, ustoz. Xudoni kalomini tinglab itoat qiluvchi baxtliroqdir. Uni kimligini bilmoqchiman. Sen onu Masih deb o'ylaysanmi? Bir farzi İsa'nı uyiga tushlikka taklif etdi. İsa onu uyiga kelib mezbonning yoniga yon boshladi. Bollar, boring, o'ynang, eshitdingizmi? Ketinglar. Ularga qo'yib bersang sho'xlik qiladilar. Bilmayman. Günahkarligini bilardi. Shimon, men uni kimligini bilaman. Biroq menga quloq sol. Ikki odam qarzdor bo'lib qoldi. Biri 500 dinar, ikkinchisi esa 50 dinar. Biroq qaytarishga qurblari yetmadi va u ikkisini ham kechirdi. Aytchi, kim uni ko'proq sevadi? O'ylaymanki, ko'proq kechirilgan u. Sen haqsan. Unga qara. Seni uyinga keldim. Oyog'imga suv bermading. U esa ko'z yoshi bilan oyog'imni yuvib, sochi bilan artdi. Sen menga bo'lsa bermading. U esa oyoqlarini o'pishdan to'xtamaydi. Sen boshimni moy bilan surtmading. U esa oyoqlarimni atir moy bilan surtdi. Uning ko'rsatgan muhabbati gunohlari kechirilganligini isbot etadi. Biroq kam kechirim olgan kam sevadi. Gunohlaring kechirildi. Imoning najot berdi, omon bo'l. Men İsa Xudo shohligi xushxabarini voizlik qilib kezib yurdi. U bilan 12 rasullar va qalblari yovuz ruhlardan forig bo'lgan ayollar birga yurardilar. Bular Magdalena deb ataluvchi Maryam, Herod saroyi xizmatchisi Xuzoning rafiqasi Yuhanna va Suzanna.
Shoh Hir Yahyo cho'mdiruvchini zindonga tashladi. Chunki u shohni o'z og'asining rafiqasiga uylanganlikda ayblardi. Xo'sh, Nayin shahriga yaqinlashganimizda bir bevani yagona o'g'li vafot etib, uni chiqarmoqda edilar. Iso yig'layotgan onani ko'rib, holiga achinib, tobutga tegib, "Hoy yigit, senga aytaman, tur" dedi. O'lik esa tirildi. Iso uni onasiga topshirdi. Undan kelishi lozim bo'lgan senmisan deb so'ra. Yo, biz boshqasini kutaylikmi? Ustoz. Ustoz. Yahyo bizni kelishi lozim bo'lgan senmisan yo boshqasini kutaylikmi deb so'rashga yubordi. Borib ko'rgan va eshitganingizni ayting. Ojiz ko'rmoqda, cho'lo yurmoqda. Men haqda shubhalanmagan baxtiyordir. Urug' sochuvchi dalaga chiqdi. Urug' sepayotganda ba'zisi yo'l yoqasiga tushib paymol bo'ldi. Va qushlar cho'qilab ketdi. Ba'zilari toshloqqa tushdi. Va suv yo'ligi uchun batamom hammasi qurib ketdi. Ba'zisi tikonzorga tushdi. Tikonzorlar esa o'sib, uni bo'g'ib qo'ydi. Serunum yerga tushgani esa o'sib, mo'l hosil berdi. Ba'zisi 100 karra. Ustoz, nima uchun har doim matal so'zlaysiz? Xudo shohligi sirlari sizga ato etilgan. Boshqalar uni matal orqali qabul qiladilar. Qarab turib ko'rmaydi, eshitib tushunmaydi. Bu matalning ma'nosi shunday. Urug' Xudoning kalomidir. Yo'l yoqasiga tushgan urug' shundaylarki, ular eshitadi. Lekin iblis ular inonmasinlar va najot topmasinlar deb so'zni qalblardan o'g'irlaydi. Toshloqqa tushgan urug'lar esa so'zni eshituvchilar va qabul qiluvchilar. Lekin ular beildiz. Ular uzoq inonmaydilar. Vasvasa kunlarda esa yuz o'giradilar. Tikonzorga tushgan urug' esa shundaylarki, ular eshitadi, lekin hayot tashvishlari ezib qo'yadi. Ular hosil bermaydilar. Serunum yerga tushgani so'zni tinglab, qalbda saqlab, sabr toqat va itoatkorlik bilan hosil keltiruvchilardir. Hech kim shamni yoqib ustini yopmaydi, tobron joyiga berkitmaydi. Lekin uyga kiruvchilar yorug'ni ko'rsin deb uni shamdonga qo'yadi. Chunki hech bir maxfiy ish yo'qki oshkor bo'lmasin va hech bir pinhon ish yo'qki ma'lum va zokir bo'lmasin. Qanday eshitganingizga diqqat qiling. Chunki kimda bo'lsa yana beriladi. Kimda bo'lmasa bor deb o'ylagani ham tortib olinadi. Ustoz, onang va birodarlaring seni ko'rishmoqchilar. Xudoning kalomini tinglab itoat etganlar onam va birodarlarimdir.
Kullarning birida İsa shogirdlar bilan qayiqqa tushib, ko'lning narigi tomoniga suzib o'taylik dedi. Suzib ketayotganlarida İsa uxlab qoldi. İmoningiz qani? Ular Jaliliya qarshisidagi Jadariya yurtiga suzib keldilar. Kerak. Yalinaman. Qiynama meni. Isming nima? Tuman. Yalinib so'rayman. Bizni jahannamga yuborma. Bizni to'ng'izlar podasiga yubor. Jinlar odamlarni tark etib, to'ng'izlarga kirdilar. Qayting! Jotugarsan, yo'qol bu yerdan. Hammangiz yo'qoling. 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 Sen bilan yurishga ijozat ber. Qayga bormagin, senga ergashaman. Borib Xudoning mo'jizasi haqida so'zlab ber. İsa shogirdlari bilan bu joylarni tark etib, Bayt Saidaga yo'l oldi. Biroq ko'p odamlar bu hodisalar haqida eshitib, unga ergashdilar. Kechga yaqin Shimyon Pyotr dedi. Ustoz,
Bu yer çölü biyoban. Odamlarni shu yerdagi yaqin qishloqlarga yubor. Ular o'zlariga maskan va oziqa topsinlar. O'zingiz ularga oziqa bering. Bizda 5 ta non bilan 2 ta balo bor, xolos. Koinot hukmdori Rabbimiz Xudo. Zaminimiz bizga ato etgan nonimizga barokat ber. Ishongin kimga? Xalq meni kim deb biladi? Ba'zilar seni Yahyo cho'mdiruvchi, ba'zilar Ilyos deydilar. Boshqalari payg'ambarlardan biri tirilib yerga keldi deyaptilar. Sizlarchi? Kim deb bilasiz? Sen bar hayotning o'g'li Masihsan. Siz bu haqda sukut saqlang. Xudo o'g'li azob chekadi, rad etiladi. U o'ldiriladi. Lekin 3 kundan so'ng tiriladi. Menga kim ergasha oladi? Men orqangizdan boraman, ustoz. Lekin avval oilam bilan xayrlashishga ijozat bering. Omoshni ushlab turib orqaga qarayversang, Xudo shohligi uchun ishonchsizsan. Men bilan boruvchi o'zini unutsin va o'z qochini ko'tarib menga ergashsin. Mening uchun jonini bergan uni saqlab qoladi. Inson butun dunyoni egallasa-yu, biroq jonini yo'qotsa nima foyda? Jonini saqlamoqchi bo'lgan uni albatta yo'qotadi. Kimki mendan va mening so'zlarimdan orlansa, inson o'g'li ham o'z otasining va farishtalarning shuhratida kelganda undan orlanadi. Sizga aytamanki, orangizda Xudo shohligini ko'rmagunicha o'lim ko'rmaydiganlar bor. Keyin İsa, Yuhanna, Yakub va Piotrni olib ibodat uchun toqqa chiqdi.
ibodat qilar ekan yuzining qiyofasi o'zgardi va kiyimi oppoq qorday porladi. To'satdan ikki qadimiy payg'ambar Musa va Ilyos samoviy shuhratda keldilar. Sen Xudoning irodasini bajarasan. Sen Quddusda o'lim ko'rasan. Tepalikni tark etayotganlarida Piotr Isoga dedi. Ustoz, bu yerdaligimiz qanday yaxshi. Uchta chayla tiklaylik. Biri senga. Piotr so'zlayotganda to'satdan samoda bulut paydo bo'lib ularni qopladi. Biri esa Ilyosga. Bulutdan taralayotgan "Bul mening suyukli o'g'limdir. Unga itoat eting" degan sado shogirdlarni larzaga keltirdi. Yordam so'ragan edim. Lekin yordam bera olmadilar. Ey sadoqatsiz badaxloq avlod. Qachongacha sizlarga chidayman? O'g'lingni ketdir. Yahyo o'rgatganday ibodat qilishga o'rgat. Ibodatda bunday deng. Samodagi bar hayot otamiz. Sening noming muqaddaslansin. Sening shohliging kelsin. Samoda bo'lgani kabi yerda ham sening irodang bo'lsin. Bizning rizq-ro'zimizni ham bizga berib tur. Biz qarzdorlarimizni kechirganimiz kabi bizning ham gunohimizni kechir. Va bizni vasvasaga yo'liqtirma. Biroq makkordan xalos qil. So'rang va sizga beriladi. Izlang, topasiz. Taqillating, sizga ochadilar. Chunki har bir so'ragan oladi. Qidirgan topadi. Taqillatganga albatta ochadilar. Qaysi ota o'g'li non so'raganda tosh. Yo baliq so'rasa ilon. Yo tuxum so'rasa chayon bergan ekan. Siz yovuz bo'lib bolaga ezgulik ko'rsatar ekansiz. Undan ziyodroq otangiz so'raganlarga
muqaddas ruhidan beradi. Va sizga aytamanki, o'zingiz uchun ozuqa haqida, tana uchun kiyim haqida g'am yemang. Chunki jon ozuqadan, tana kiyimdan muhimroq. Qarg'aga qarang. U ekmaydi, ombori ham yo'q, lekin Xudo rizqini bermoqda. Siz ulardan ancha ulug'siz-ku. Qaysi biringiz tirishib bo'yga bo'y qo'sha olasiz? Nechun kichik ishga layoqatsiz bo'lib, boshqasi uchun tashvish chekasiz? Nilufarga boqing, qanday o'sadi? Ular mehnat qilmaydi, to'qimaydi. Hatto Sulaymon o'z shuhratida ularning har biriday kiyinmagan. Agar Xudo bugun dalada, ertaga esa o'choqqa tashlanadigan o'tni shunday kiyintirar ekan, Xudovon sizni undan ziyodroq kiyintiradi. Eh, iymoni kamlar. Iymonimizni ko'paytir. Iymoningiz tarixcha bo'lib, mana bu daraxtga ildizing bilan qo'porilib dengizga o'tkazilgin desangiz, u quloq solardi. Vasvasalar kelishi muqarrar. Lekin kim orqali kelsa holiga voy. U mana bunday go'dayni vasvasaga solgandan ko'ra uning bo'yniga tegirmon tosh bog'lab dengizga tashlansa unga afzalroq bo'lar. Xudo shohligi nimaga o'xshaydi? U esa odam o'z dalasiga ekkan xantal urug'iga o'xshaydi. Urug' o'sib daraxt bo'ladi va qushlar uchib kelib, uning shoxlarida panoh topadilar. Tushunmayapman, nima deyapti o'zi? Yesin, soliqchilar va gunohkorlar davrasida o'tiribsan. Sog'lomlar emas, xastalar hakimga muhtojdirlar. Soliqni emas, balki gunohkorni tavbaga chaqirmoq uchun keldim. Bizga shohligingiz haqida so'zlang. Unda yana nima bor? Qo'rqma, kichik poda. Otangiz shohlik bermoqqa muruvvat ayladi. Mol-mulkingizni sotib, pulini qashshoqlarga tarqatib bering. O'zingizga eskirmas hamyonlar tayyorlangiz va samoda bitmas tuganmas boylik yig'asiz. Chunki unga o'g'ri yaqinlashmaydi, kuya ham yemaydi. Xazinangiz qayerda bo'lsa, qalbingiz ham o'sha yerda bo'ladi. Ey ayol, dardingdan xalos bo'layapsan. Qarang, qarang, qush topdi. Mo'jiza! Mo'jiza ko'bu. Rahmat senga, Rabbi. 18 yil. Seni Xudo taqlasin. Bizga mehnat uchun 6 kun berilgan. Shifo topish uchun shu kunlardan birida kelinglar. Biroq shanbada kelmanglar. Riyokorlar, sizlardan har biringiz eshagingizni shanba kuni sug'organi olib bormaysizmi? Mana bu 18 yil iblis bog'lab qo'ygan Ibrohimni qizini shanba kuni ozod etish kerak emasmidi?
Hale neyman? Mangu hayat varisi bo'lmog'im uchun ne qilay? Nega meni valay ne'mat deysan? Yolg'iz Xudo valay ne'matdir. Amrlarini bilasanmi? Zino qilma, o'ldirma, o'g'irlama, soxta guvohlik berma. Ota-onangni hurmat qil. Yoshligimdanoq hamma amrlarni bajo keltirganman. Senga yana bir narsa yetishmaydi. Butun mol-mulkingni qashshoqlarga tarqat va samoda boyliging bo'lib. Shunda kelib menga ergash. Biz savdogar boylarmiz-ku. Boylik egasini Xudo shohligiga kirishi qanday mushkul. Boyni Xudo shohligiga kirib borishidan ko'ra tuyani igna teshigidan o'tishi qulayroqdir. Kim najot topar ekan? Insonga mumkin bo'lmagan narsalar Xudoga mumkindir. Ayting-chi, qayerda bo'ladi u Xudo shohligi? Xudo shohligi ko'rinarli bo'lib kelmaydi. Hech kim mana bu yerda deya olmaydi. Chunki Xudo shohligi qalbingizdadir. Inson o'g'lini biron kunni ko'rmoqchi bo'ladigan vaqtlaringiz keladi, lekin ko'ra olmaysiz. Bu osmonni bir chekkasida yarqirab, ikkinchi chekkasigacha porlagan yashindek zuhur bo'ladi. Biroq u avval azob chekmog'i va insonlar tarafidan rad etilmog'i lozimdir. Qonunning eng kichik zarrasini o'tib ketishidan ko'ra, osmon yerni g'oyib bo'lishi osonroqdir. Ko'plar siz ko'rganlarni ko'rmoqchi edilar, lekin ko'ra olmadilar. Eshitmoqchi edilar, eshita olmadilar. Biz nima qilaylik? Yozuv nima deydi? Uni qanday tushunasan? Rabbing Xudoni butun yuraging, butun qalbing bilan, butun kuching va butun onging bilan sev. Yaqiningni o'zingni sevgandek sev. Sen haqsan, shunday qil va yashaysan. Meni yaqinim kim? Ana ular emas-ku. Va Qaysar ham emas. Bir odam Quddusdan Yerixoga borar ekan, qaroqchilar unga hujum qilib yechintirib chalajon qoldirdilar. Shu yo'ldan ruhoniy o'tib borardi. U yotgan odamni ko'rib, yonidan o'tib ketdi. Levit ham ma'batdan chiqib xuddi shu yo'ldan borardi. U ham yotgan odamga qarab chetlab o'tib ketdi. Bir samariyalik esa bu odamni ahvolini ko'rib, qalbi istirobda to'lib toshdi. Samariyalik bechorani yarasiga moy surib, uni musofirxonaga olib bordi va kechasi bilan u haqda g'amxo'rlik qildi. Keta turib, u musofirxona egasiga 2 dinor berib, bechoriga qarab turishni topshirdi. Qaytib kelgach, xarajatingni qoplayman dedi. Ulardan qaysi bir qaroqchilar qo'liga tushgan bechoriga yaqinlik qildi? Unga shafqat ko'rsatgan. Siz ham shunday qiling. Yosh bolani meni yonimga qo'ying, ularga man etmang. Chunki Xudo shohligi ularniki. Haqiqatni aytamanki, Xudo shohligini go'daydek qabul etmagan unga kirolmaydi. Bolani meni nomim uchun qabul etgan meni qabul qiladi. Meni qabul qilgan meni yuborganini qabul qiladi. Chunki eng kichigingiz ulug' bo'lg'usidir. Nosirali Iso hozirgina o'tib ketdi. Iso! Iso!
Davud oğlu, men acizge rahim kıl. Menden nima xohlaysan? Ko'rishni istayman. Ko'rgani. Ishonchin senga najot berdi. Ko'ryapman. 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 İsa Quddusga jo'nadi va uni yo'lda ulkan olamon qarshiladi. Odamlar undan najot yo'lini ko'rsatishni va Xudo shohligi haqidagi haqiqatni oshkor etishni so'rardilar. Bu haqiqiy payg'ambar ekan. Rabbim, berim, najot ber menga. İsa'nı kutuva uçu halk allakaçan onu pır ve hakim deyip kabul kılardı. Yeriko'da Zakhi isimli salıkçı vardı. O İsa'nı koruşunu şundayı haklardı ki, onu yakşara koruş için darak üstüge çıkıvaldı. Bu salıkçı uçtu ha? Tezraç Zakhi, bugün uyuyunda bulmağım lazım. Benim uyum ya. Bu uyuyge kimen varar? Bu İsa'nı kayırdın taniydi. İşte, devletimi yarmını qashoqlarga tarqataman. Mendan qafa bo'lganlarga esa tur para var, qaytarib beraman. Kuzlarım gel sormayın. Kuzunu yıkanla kaytarı ver yat ya. Akıl babarı kıbaydı. Bugün bu uyga najot geldi. U ham İbrahim nesledendir. Çünkü insan oğlu günahkarlarga najot berish uchun keldi. Quloq soling. Mana biz Quddusga boramiz. Unda Xudo o'g'li haqidagi payg'ambar amalga oshadi. U majusiylar qo'liga topshiriladi. Uni masxaralab, haqoratlab yuziga tupuradilar. Uni o'ldiradilar. Uchinchi kuni u tiriladi. İsa, insonlarning gunohlari uchun o'ldirilishini bila turib, Quddusga qarab yo'l oldi. Joylarda İsa'ni xursandchilik bilan kutib olishar va uni o'z podshohlari deb atardilar. Şogirdlaringa amr qil jim bo'lishsin. Sizga aytaman, ular jim bo'lsalar, toshlar ham nola qiladilar. Assalomu alaykum, salomat bo'ling. Nega?
İsa'nın Quddusga yaqinlashish kuni yetdi. Va u shaharni ko'rgach, uning haqida yig'lay boshladi. Koshki edi. Shu kun seni tinchligingga nimalar xizmat qilishini bilsang. Lekin bu sendan pinhondir. Shunday kunlar keladiki, dushman xandak qazib atrofingni o'rab, seni xonavayron qiladi. Seni yo'qlash kunini bilmaganing uchun farzandlaringni qirib tashlaydilar va seni o'zingni ham kumpayakun qiladilar. O'sha kunlari Quddusdagi ma'bad Xudo dargohidan ko'ra ko'proq savdo rastasiga o'xshardi. Soqollar orasida Isoga qarshilik ko'paya borardi. Chunki xalq uni o'z shohi deb tan ola boshlagan edi. Ko'pchilik uni shoh deb e'lon qilganini bilib qoldim. Shoh deb? Gunohkorlar o'g'rilar shohi. Bundaylar kelib faqat huquq va haqlarini talab etadilar xolos. Adashmang, uni izdoshlari ko'paymoqda. Xalq unga ishonadi. Uning shohligiga ishonadilar. Sizlarni ogoh etayin. Agar tartib buzishlar to'xtamasa, javobgar bo'lasiz. Ehtimol u haq. Jalilyalikni to'xtatish vaqti keldi. Iso borgan sari ruhoniylarning riyokorligini va saxta ta'limotini fosh qilar edi. Va yana ko'proq odamlar uning ketidan ergashar edi. Lekin bu dushmanlarning nafratini oshirar edi. Bir kuni ma'batda Iso bir kambag'al beva ayolni ikkimiz chaqa qurbon qilayotganini ko'rib qoldi. Bu juda kam pul. Ko'proq berolmaysanmi? Sizlarga aytamanki, bu g'arib ayol hammangizdan ko'proq berdi. Chunki boshqalar boyligidan Xudoga in'om berdilar. U esa o'z yo'qligidan bor yo'g'ini qurbon qildi. Aytchi, buni hammasini qaysi huquq bilan qilyapsan? Va senga hokimiyat bergan kim? Avval menga javob bering. Yahyoni cho'mdirish huquqi samodanmi yoki odamlardanmi? Nima deymiz unga? Agar samodan desak, u nega Yahyoga inonmadingiz deydi. Agar odamlardan desak, bizni toshbo'ron qilishadi. Xalq Yahyoni payg'ambar deb biladi. Hokimiyat qayerdaligini bilmaymiz. Men ham qanday huquq bilan qilishimni sizga aytmayman. Bir odam esa bog' barpo etibdi. Bog'bonlarga hammasini topshirib, o'zi uzoq safarga ketibdi. Hosil yig'ish payti kelgach,
u qullaridan birini u yerga yuboribdi. Bog'bonlar esa uni urib quruq qo'l bilan qaytaribdilar. U boshqa qo'lini yuboribdi. Lekin bog'bonlar bunisini ham haqorat qilib, qo'lini quruq qaytaribdilar. Shunda u uchinchi qo'lini yuboribdi. Bog'bonlar esa uni ham quvibdilar. Bog'ning egasi debdi. Endi men nima qilay? Sevimli o'g'limni yuboraman. Balki undan uyalurlar. Bog'bonlar esa uni ko'rib shunday fikr qildilar. Bu varisdir. Meros bizga qolishi uchun uni o'ldiramiz. Bizga ko'proq so'zlar. Ular uni bog'dan olib chiqib o'ldirdilar. Uzumzor egasi bog'bonlarni nima qilsan? U kelib ularni o'ldiradi va bog'ni boshqalarga beradi. Unda bu yozuvlar nimani ifodalaydi? Binokorlar rad etgan bu tosh burchakning boshi bo'lib qoldi axir. Bu toshning ustiga tushgan har kim mayib bo'ladi. Tosh kimning ustiga tushsa, o'sha odam majaqlanadi. Ustoz, seni barcha o'quvlaring haqdir. Sen yuz xotir qilmaysan, biroq Xudoning haqiqiy irodasi haqida ta'lim berursan. Aytchi, Rum Qaysariga soliq to'lashimiz qonunimizga xilof emasmi? Ehtiyot bo'l, Rabbi, bu tuzoq-ku. Senga dinorni ko'rsating. Bu kimning surati va imzosi? Qaysarniki. Shunday qilib Qaysarni haqini Qaysarga bering. Xudoni haqini Xudoga. Endi qanday javob berasan? Pasxa deb atalmish chuchuk nonlar bayrami yaqinlashardi. İsa, Piotr bilan Yuhannani Pasxa taomini tayyorlash uchun yubordi. Azob chekishdan oldin Pasxa taomini sizlar bilan yeyishni istardim. Sizga shuni aytamanki, bu taomni Xudoning shohligida sodir bo'lmaguncha yemayman. Bizga uzum mevasidan ato etgan Xudovand muborak bo'lgan. Qabul qiling va o'zaro bo'lib oling. Va deymanki, Xudo shohligi kelmaguncha uzum mevasidan bo'lganini ichmayman. Bizga yerimiz nonini ato etgan Xudovandimiz muborak bo'lgin. Bu sizlar uchun berilayotgan mening tanamdir. Buni meni xotirlash uchun bajo etinglar. Bu kosa sizlar uchun to'kilayotgan mening qonimdagi yangi ahddir. Lekin mana menga xoinlik qiluvchining qo'li ham men bilan dasturxon ustida. Biroq inson o'g'li Xudo tayinlagan yo'l bilan ketmoqda. Lekin unga xoinlik qiluvchining holiga voy. Bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin emas. Buni bo'lishi mumkin emas. Xoinni oshkor qil, Rabbi.
Orangizdagi kattangiz kichik bo'lsin. Boshliq esa xizmatchi bo'lsin. Chunki kim katta? Yon boshlaganmi? Yoki xizmatchimi? Albatta yon boshlagan katta. Lekin men orangizda xizmatchi kabiman. Mening hamma ofatlarimda men bilan birga bo'lganingiz uchun menga otam vasiyat qilgani kabi men ham sizlarga shohlik vasiyat etaman. Taxtga o'tirib Isroilni 12 pishtini hukm qilasiz. Oramizda xoin yo'q ekanda. To'xta, to'xta, Piotr. Iblis sizlarni bug'doy kabi sochib tarqatishni so'ragan edi, lekin men seni iymoning kamaymasin deb ibodat qilgan edim va sen keyin iymonga qaytib birodarlaringni hammasini mustahkamlaysan. Robbi, men sen uchun zindonga ham o'limga ham tayyorman. Senga aytaman, Piotr, bugun xo'roz qichqirmasdanoq mendan 3 karra yuz o'girasan. Sizni choriq va to'rvasiz yuborganimda nima yetishmasdi? Yo'q, hammasi yetarli edi. Endi esa to'rvangizni ham qoldirmang. Kimda bo'lmasa kiyimini sotib shamshir olsin. Sizlarga aytaman, yovuzlar qatoriga qo'shdilar deb yozilgan payg'omlar endi amalga oshadi. Rabbi, mana ikkita xanjar. Shular yetarli. Bu orada din peshvolari Isodan qutulish rejasini tuzishga yig'ildilar. Shu vaqtning o'zidayoq iblis Isoning 12 rasullaridan biri bo'lgan Kariaflik Yahudoning ichiga kirdi. U din peshvolari bilan Isodan xalos bo'lish yo'li haqida maslahatlashar edi. Iso Quddusni tark etib Zaytun tog'iga ibodat uchun chiqib bordi. Vasvasaga tushmaslik uchun ibodat qiling. Atigi 30 kumush tanga evaziga Kariaflik Yahudo Isoni sotdi. Iso insonlar gunohlari uchun o'limi yaqinligini bilib ibodat qila boshladi. Sani mendan chetlab o'tsang edi. Lekin mening irodam emas, sening irodang bo'lsin. Shunda samodan farishta kelib uni quvvatlantirar edi. Va Isoning teri yerga tomib tushgan qon tomchilarida edi. Nega uxlayapsiz? Turinglar. Vasvasaga tushmaslik uchun ibodat qiling.
Yahuda. Şu bosa bile menge koyuluk lepsan mı? Rabbi, çamşır bile uğraylık mı? Buna darhal kıpız kalın. Bas kalın. Mucize ko. Meni qaraqchiga o'xshatib qarshimga qurol bilan chiqdingiz. Sizlar bilan har kuni ma'batda bo'lardi, menga qo'l ko'tarmasdingiz. Lekin hozir esa qo'lingiz baland keldi. Qabasqa olak. Bundan ko'z uzmanglar. Askarlar Isoni hovliga olib kirib, uni tahqirlab, masxara qila boshladilar. Mana, podshohning libosi. Nima bo'lishini karomat qil. Siz bizni qutqarasizmi, janob oliylar? Bizni qutqarasizmi? Mana u ham Iso bilan edi. Men uni hech ko'rmaganman. Men ularni birga ko'rganman. Biz seni totar qullaringman. Boş, şahane ihtiramlar alış yokum değil mi? Sen hem ulardan birisin ki? Yok, o menemez. Meni aniq yodimda. U Iso bilan edi. Chunki u ham Jalil elik. Qo'ysang-chi. Men nima deyotganingni tushunmayapman. Iso qayrilib Pyotrga qarab qo'ydi. Shunda Pyotr Isoning qoros qichqirmasdan oq mendan 3 karra yuz o'g'irasan degan so'zlarini xotirladi. Kechir, yo Rabbi. Men qanday gunoh qildim? Kechirishingni iltijo qilaman. Otalarimiz so'zingni inkor qilganda, sen ularni kechirar eding-ku. Hatto ulardan g'azablanganingda ham ularni halok etmading. Muhabbating va ahding haqqi. Ularga achilar eding. Meni o'z qo'lingni ham kechir, yo Rabbi. Seni kim urdi, a? Seni yana kim uradi? Karomat qilchi. To'xtanglar. To'xtanglar deyapman. Uni kengashga boring. Yo! Bosh ruhoniylar kengashi Isoni so'roqlash uchun yig'ildi.
Bizga aytchi, sen Masih emasmisan? Agar aytsam, menga ishonmaysiz. Agar men so'rasam, siz javob bermaysiz. Biroq bundan buyon inson o'g'li Xudo qudratini o'ng tomonida o'tiracak. Unda sen Xudoni o'g'limisan? Men deb sen aytding. Bunu bunday so'zlashgan nima haqqi? Bu o'limga loyiq. Uning nima deganini hozir hammamiz eshitdik. Uni Pilat oldiga boramiz. To'g'ri, uni kutish kerak. Gör. İsa'nı minglab adamlarının haçka mıhlanışıda ayıplar bulgen Rum'nin en zalim hakimlerden biri Ponti Pilat aldıya keltirdiler. Hoş, bunday tong saharda menden nima haklaysız? Biz halkı yoldan azdırayatken adamla alıp geldik. Bu pozorda mabatta galayon kutardı. Niye kanday ceza veremez? Zindonga taşlayın. Men bu adamda hiç kanday ayıp topalma yapman ku. U sağlıklı dolaşke karşı taşviqat kılıçta ve ozunu Masih Shoh deb atagani için aybdordir. Shoh? Sen Yahudiye Shohi misan? Sen aytding. U Galiliyadan boshlab hozir bu yerga keldi. Galiliyada? Galiliyalikmi? Unday bo'lsa, u bilan Shoh Herod shug'ullansin. Herod hozir Quddusda-ku. Herodga olib boring. O'zingni kim deb atading? Rasullar deganing kimlar? Aytishlaricha mo'jizalar ko'rsatar ekansan. Menga birini ko'rsatchi. Shohim. U xalqni yo'ldan ozdirib o'zini shoh deb atamoqda. Nima? Shoh? Janob oliylar. Jazolansin. Pilatni oldiga olib boring. Bu uning viloyatidan. Chalik o'limga loyiq ish qilmadi-ku. Men hozir uni qamchilatib ozod etaman.
Bayram şarafatı bilen sen bir mahpusunu azat etmeğin lazım. Bana bana koyup yubar. Bunge ise ceza ver. Bana bana azat kıl. Bunu hoş kemikle! Bunu hoş kemikle! Çel, kamçileyle. Kendimi kötü yapsan kıvat. Bu İsa'ku. Ege onu kıyılıyorsunuz. Ağır Masih'ku. Dinç koyun ona. Bu hiç bende yamanlık kılmadık ki. Lekin olomon İsa'nı xochga mixlashni qahr bilan talab etishda davom etardi. Va Pilat bosh ruhoniylarning talabi bo'yicha ular so'ragan Barabbani bo'shatib, o'z farmoni bilan İsa'nı o'limga hukm etishga rozi bo'ldi. Barabba esa isyon ko'targani va qotillik qilgani uchun qamalgan edi. Va shu farmon bilan Pilat İsa'nı xochga mixlashga hukm etdi. Farzandlaringiz haqida yig'lang. Agar ko'kargan daraxtni shunday qilsalar, quriganini nima qilarlar? Xudo senga najot bersin. Sen uchun ibodat qilamiz. Ezra! Ey pastagilar, Ezra qimirlanglar. Sizlarga aytyapman. Ezra kımırlasaydı! Ezra! Ezra kımırlasaydı! Ezra! Ezra kımırlasaydı! Ezra! Ezra! Hadi gel!
Arkonu boşatın. Başkalarga najot berdi. Endi o'ziga najot berdi. Agar sen masih bo'lsang, o'zingni qutqarib qochdan tur. Mo'jizalaringdan birini ko'rsat. Karomat qilinganidek İsa ikki qaroqchi o'rtasida xochga mixlangan edi. Shu bilan 100 yillar avval aytilgan payg'omlarni ijro etdi. Bu büyük mo'jiza korning ridosi-ku. Mana endi qo'lga. Qo'y uni yirtma. Kelinglar, qurla tashlaylik. Uning boshi ustiga esa Yunon, Latin va Yahudi tillarda bu Yahudiye şahı degen yazı hak koyuldu. Eğer Yahudiler şahı bulsan, o zihni kutkar. Masih bo'lsang, unda o'zingni va bizni qutqar. Xudodan qo'rqsang-chi, u begunoh bo'la turib, senga o'xshab jazo tortmoqda-ku. Sog'ligingga kelganingda meni xotirlagin. Chindan aytaman. Bu gunoh men bilan jannatda bo'lasan. Bu tush vaqtida sodir bo'ldi. Va birdan quyosh qorayib, yer yuzini zulmat qopladi va 3 soat shunday turdi. Thank you.
Quddus ma'badining darpardasi o'rtasidan yirtildi. Ruhumga, kollaringa topshirdim. Bu shunday sodir bo'ldiki, buni ko'rgan yuzboshi Xudoni sharaflab dedi. Ya Xudo, o'zingga shukr. Bu odam haqiqatan solih edi. Oqsoqollar kengashi a'zosi bo'lgan mehribon va taqvodor, Isoga qarshi kengashda qatnashmagan Yusuf ismli bir kimsa Pilatdan Isoning jasadini shanba kirib kelguncha dafn etishga ruxsat oldi. Kechiring bizni. Rabbimiz jasadi ortidan keldik. Marhamat, lekin tezroq. Shanba kirib kelyapti. Tezroq. Shanbadan so'ng tongda tayyorlangan xushbo'y qorishmalarni olib, ayollar dahmolga keldilar. Lekin qabr toshi qabrdan ag'darilganini ko'rdilar. Va qabrga kirganlarida Iso jasadi unda yo'qligini ko'rdilar. Nega bar hayotni o'liklar orasidan izlaysiz? U bu yerda yo'q. U tirildi. U hali Jaliliyadaligida inson o'g'lining gunohkorlar qo'liga topshirilib, hojga mixlanishi va 3-chi kun tirilishi lozim deb sizlarga aytganini eslang. Jasadini undan topmadik. Nima? Jasadi yo'q. Bundan so'ng quyoshday porloq ikki farishta zuhur bo'lib, nechun tirikni o'liklar orasidan qidirasiz dedi. Bu rost. Ishoning bizga. Ishoning bizga. Qabr bo'sh edi. Rabbimiz jasadi unda yo'q edi.
Pyotr, sen bizge ishonishin kerak. Rabbi İsa ikki shogirdiga Emmaus yo'lida zuhur bo'ldi. Va ular hayajonda shogirdlar yoniga qaytdilar. Rabbimiz haqiqatdan tirildi. U Shimyonga zuhur bo'ldi. Biz yo'lda uni tanimadik. Non ushlatayotganida uni tanidik. Emmausda? Nega u yerga bording? Aman bo'ling. Nechun xijolatsiz? Va nega bunday o'ylarga borasiz? Qo'l oyog'imga qarang. Bu men o'zimman-ku. Tegib ko'ring va anglaysiz. Chunki ruh vujud va suyaklarga malik emas. Sizlar bilan birga bo'lganimda aytganlarim ro'yobga chiqdi. Musoning qonuni qadimgi payg'ambarlar kitoblari va Davudning zaburlarida men haqqimda. Masih azob chekib, o'liklardan tiriladi deb aytgani sodir bo'ldi. Va uning haqqi Quddusdan boshlab tavba orqali hamma gunohlar kechirilishi voizlik qilinadi. Siz bunga guvohsiz. Sizga otamning ahdini yuboraman. Sizlar esa qudrat olgunga qadar Quddus shahrida sokin qolib turinglar. Sizni Xudo saqlasin. Menga yer va samoda har qanday hokimiyat berilgan. Shunday qilib boringlar va ota o'g'il muqaddas ruh nomi uchun hamma xalqlarni suvga cho'mdiringlar. Sizga qilgan hamma vasiyatlarimga rioya qilishni o'rgating. Va asrning nihoyasigacha men sizlar bilan birgaman. Amin. Xudo muqaddas yozuvda Masih kelib olamning qutqaruvchisi bo'lish haqida gapirgan. Isoning hayoti haqiqatda ham payg'ambarlar bashorat qilgan shaxs o'sha ekanligi haqida bizlarga guvohlik beradi. Ishayyo qiz homilali bo'lg'ay va o'g'il tuqqay deb bashorat qilgan. Bir necha asrlar o'tgach, Isoning tug'ilishi mana shu bashoratning amalga oshishi bo'ldi. Muqaddas yozuv ilohiy yo'l bilan tug'ilgan Xudoning farzandi deb atalishi haqida ma'lum qilgan. Ya'ni Iso Xudoning o'g'li deb jismoniy ma'noda emas, balki ruhiy ma'noda ekanligini bildiradi. Biz buni u o'zining yashab o'tgan hayoti namunasida ko'rishimiz mumkin. U insonlarga shifo bergan, gunohlarini kechirgan va odamlarni Xudoga qaratib, ularga Xudoning abadiy shohligini va'da qilgan. U o'zini ularning gunohi uchun qurbon qilgan va o'lim ustidan g'alaba qozonib, qayta tirilgan. Iso shunday degan: hech kim jonimni mendan ola olmaydi. Men o'z ixtiyorim bilan uni beraman. Isoning hayoti nafaqat payg'ambarlarning bashoratlarini amalga oshirdi, shu bilan birga Xudoning muqaddas kalomi haqiqat ekanligini tasdiqladi.
Payg'ambarlar shunday aytganlar: "Ey Xudovand, sening kaloming abadiydir. U fazoda abadiy o'rnatilgandir. Isoning o'zi yer u osmon bitar, lekin mening so'zlarim bitmas" deb aytgan. Iso bizga to'la to'kis hayot berish uchun kelgan. Biroq inson Adan bog'ida Xudoga bo'ysinmaganligi tufayli u o'z yo'lini tanladi va uning bu harakati uni yaratguvchidan judo qildi. Muqaddas yozuv hamma gunoh qilgan va gunohning evazi o'lim deb aytayapti. Bu ruhiy o'lim, ya'ni Xudodan ajralishni bildiradi. Xudo Ibrohimning o'g'li o'rniga qo'yni qanday qurbonlik qilish uchun yuborgan bo'lsa, xuddi shunday Iso Masihni bizning o'rnimizga qurbon bo'lishi uchun yubordi. Uning hayoti, o'limi va tirilishi Xudo bilan unga iymon keltirganlar orasidagi munosabatlarni qayta tikladi. Endi Isoga ergashganlarning nafaqat gunohlari kechirildi, balki ular Xudoning abadiy hukmidan ham qutqarilganlar. Xudo bilan birga jannatda abadiy yashashlariga ularning ishonchlari komil. Bugun Iso har bir insonga shunday hayotni, ya'ni gunoh va hukmdan ozod hayotni taqdim etadi. Bu din ortidan ergashish degani emas, balki mana men eshik oldida turib taqillatyapman. Kimda kim ovozimni eshitib eshikni ochsa, men uning yoniga kiraman. Men u bilan, u men bilan kechki ovqatni baham ko'ramiz deb aytgan Isoga iymon keltirishni tanlash demakdir. Bu Xudoga hayot eshigini ochib, Isoga qalbimizga kirishga ruxsat berishni, undan gunohlarimizni kechirishni va u bizni istagandek o'zgartirishni so'rash demakdir. Bu faqat aytilgan fikrlar bilan rozi bo'lish yoki his-tuyg'ularga berilish emas. Biz uni inoyat orqali iymon va irodamiz harakati bilan qabul qilamiz. Iso Masihning ergashuvchilari bo'lishga tayyor bo'lgan insonlar unga oddiy ibodat orqali murojaat etishlari mumkin. Balki siz o'z yuragingizni Xudoga ochib berishga hozirning o'zida tayyordirsiz. Agar shunday bo'lsa, quyidagi ibodat orqali unga chin qalbdan murojaat etishingiz mumkin. Rabbim Iso, men senga muhtojman. Mening gunohlarim kechirilishi uchun xochda jon berganing uchun minnatdorman. Men gunohlarimni tan olib, tavba qilaman. Men senga hayotimning eshigini ochayapman. Seni o'z xaloskorim va Rabbim deb qabul qilaman. Gunohlarimni kechirganing va menga abadiy hayot sovg'a qilganing uchun minnatdorman. Meni qanday inson bo'lishimni istasang, shunday qilib o'zgartirgin. Chunki men sening ergashuvchilaringdan biri bo'ldim. Amin. Iso o'z ergashuvchilari haqida shunday degan: "Mening qo'ylarim tovushimga quloq soladi. Men ularni taniyman. Ular esa menga ergashib yurishadi." Iso bizlarga va'da bergan farovon hayotni boshdan kechirish uchun uning ergashuvchilari har kuni u bilan ibodat orqali muloqot qiladilar va uning kalomini o'qiydilar yoki tinglaydilar. Ular boshqalarga Iso Masih haqida gapirib beradilar va doimiy ravishda uning orqasidan ergashib, uni sevadiganlar bilan uchrashib turadilar. Uning ajoyib va'dasini esda saqlanglar: "Menga osmonda ham, yerda ham butun hokimiyat berilgandir. Mana men har kuni dunyoning oxirigacha sizlar bilan birga bo'laman."